Bu hayvonlar Minecraftda mavjud. Lekin biz bugungi videoda gaplashadigan hayvonlarimiz Minecraftda umuman mavjud emas. Agar ular Minecraftda mavjud bo'lganda, Minecraft qanday bo'lardi? Bu haqda bilib olasiz. Shaxsiy fikrim albatta. Pingvin. Ha, albatta. Bu mavjudot haqiqiy hayotda ham yoqimtoy. Agar Minecraftga qo'shilganda, Minecraftda ham juda ham yoqimtoy va qiziqarli mavjudotlardan biriga aylanardi. Bu mavjudot qorli biomlar uchun juda ham mos keladi. Tabiiyki, uning ovqati baliq bo'lardi. Yangi suzish animatsiyasi ham paydo bo'lardi. Nima uchun Mojang bu mavjudotni haligacha Minecraftga qo'shmagan bilmadim-u, lekin agar qo'shganda o'yin juda ham qiziqarli bo'lardi. Chunki ular yovuz moblardan emas, do'stona moblardan biri bo'lardi. Lekin siz pingvinni turli xil moblar orqali Minecraftga qo'shishingiz mumkin. Mana bu videoda esa ingliz youtuberi o'zi mod yaratib pingvinni Minecraftga qo'shdi. Juda ham ajoyib ko'rinyapti, xuddi haqiqiy hayotdagidek. Hattoki bolasi ham bor ekan. Hattoki ular raqsga ham tushar ekan. Bizning keyingi hayvonimiz bu ilon. To'g'ri, bu hayvondan ko'pchilik jirkanadi, ko'pchilik qo'rqishadi va ko'pchilik yoqtirmaydi. Shaxsan o'zimga ham bu hayvon umuman yoqmaydi, lekin bu hayvon Minecraftga qo'shilganda o'yin yana ham qiyinroq bo'lardi. Kechasi bizga zombi, skelet, o'rgimchak shunga o'xshagan hayvonlar hujum qiladigan bo'lsa, kunduzi esa ilonga o'xshagan mavjudotlar hujum qilardi. Tasavvur qilyapsizmi? Minecraft juda boshqa darajada. Bu hayvon jungli, suv osti va desert, ya'ni cho'l zonalarida bemalol yashashi mumkin edi. Ну, lekin bola bu ko'rinish meni ham biroz qo'rqityapti. Albatta bu hayvonni ham turli xil modlar orqali siz Minecraftga qo'shib bemalol o'ynashingiz mumkin, agar istasangiz. Keyingi hayvonimiz bu yo'lbars. Nima uchun yo'lbars deyishinglar mumkin? To'g'ri savol. Keling bir o'ylab ko'raylik. Minecraftda hayvonlardan eng kuchli hayvon qaysi deb o'ylaysiz? Menimcha yovvoyi hayvonlardan eng kuchlisi bu bo'ri bo'lsa kerak. Minecraftga ham ozuqa zanjirini ushlab turish uchun yirtqich hayvon kerak. Sher yokida yo'lbars kabi. To'g'ri, sizlar bu gapimni eshitib, ozuqa zanjirini Minecraftga nima aloqasi bor deyishinglar mumkin. Ну, bu o'zimning fikrim. Sizlar ham kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirishinglar mumkin. Minecraftga mana shu aytayotgan hayvonlarim qo'shilsa nimalar bo'lardi? Umuman olganda shu hayvonlar qo'shilishiga sizlar qarshimisizlar yokida umuman qarshi emasmisizlar? Savanna biomi uchun esa sher ayni muddao bo'lardi. Savanna mavzusidan chetlashmagan holda jirafalar haqida ham aytib o'tmoqchiman. Chunki aynan savanna jirafa uchun juda ham mos. To'g'risi hamda savannadagi baland daraxtlar tepasida turgan barglarni faqatgina shu hayvon yeya oladi. Ну, mayli, bu hayvonlarni ham Minecraft qachonlardir qo'shar. Xo'sh bolalar, keyingi hayvonni qaysi hayvon deb o'ylaysizlar? Bu albatta timsoh. Agar Minecraft o'yiniga timsoh qo'shiladigan bo'lsa, suv havzalari yana ham qo'rqinchliroq bo'lardi. Keyin siz suvdan shunchaki suzib o'ta olmaysiz. To'g'ri, shundoq ham suvda zombilar bor, lekin timsoh bu boshqa masala. Va hattoki bu mavjudotlar bizga quruqlikda ham hujum qilishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, u cho'chqalarni ham paqqos tushirmoqda. Tabiiyki, bu mavjudot go'shtxo'r. Buni hammangiz bilasiz. Lekin negadir tovuqni yemadi. Albatta o'yinchi uchun ham bu katta xavf bo'ladi. U o'yinchini sudrab suv ichiga tortib ketmoqda. Bilishinglar mumkinki, bu juda ham vahshiy hayvonlardan biri bo'lardi. Aynan Minecraftdagi. Xo'sh bolalar, bilaman video juda ham qisqa bo'lib qoldi. Bunga sabab o'zim aybim. To'g'ri, uzunroq qilsam bo'ladi, lekin nimagadir erinchoqlik qilib 3 video tayyorlagim kelmadi. Ну, mana shu videoga 5000 bilaqa uzr bolalar, adashib ketdim. Shu videoga 500 ta like to'plab bersanglar, keyingi video horror bo'ladi. Menimcha 500 ta like to'plash unchalik qiyin bo'lmasa kerak. Ну, mayli bolalar, keyingi videolarda ko'rishguncha.